Assalomu alaykum azizlar. Bag'ri keng xalqimizning dasturxoni to'kin. Bu yilning o'ta pazanda va mehmondo'stligi haqidagi gap-so'zlar afsona emasligi ham hammaga yaxshi ma'lum. Har bir hududning o'ziga xos urf-odatlari, qadriyatlari, an'analari bor. Aynan taom tayyorlash borasida ham. Norin, xonim, xasib, jiz, kabob, tandir kabob, mastava, sho'rva, chuchvara bularni sanaydigan bo'lsangiz, adog'i yo'q. Ayniqsa vodiy tomonga borib qoladigan bo'lsangiz, hol-ahvol so'rab, salom alik qilguningizcha darrov bitta taom tayyor bo'ladi. Umuman, yarim soatda osh tayyorlash mumkinmi? Mumkin ekan. Biz aynan buni o'zimiz ko'rib, guvohi bo'lish uchun bugungi kunda oshpazlik borasida kerak bo'lsa dunyo miqyosida jahon rekordini o'rnatayotgan mohir oshpazimiz Bahriddin Chustiy bilan suhbatlashishga jazm qildik. Suhbatimizni diqqat bilan kuzating, zero ayrim odamlarning oddiy fikr mulohazalari boshqalar uchun katta hayot maktabi bo'lishi mumkin. Demak, boshladik. Yarim soatda taom tayyorlaymiz. Osh. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Xudoga shukr. Qormang, boshlayapsizmi? Boshlayardik. Kechirasiz. Sog' bo'ling. Biz sal kechikib keldik shekilli, siz boshlab olibsiz yoki bu boshlab turganingiz ham hikmati bo'lsa kerak. O'zi nima deydi? Yarim soat deb mehmon kelib qolsa, O'zbekistonda o'zimizda yarim soatda osh tayyorlab bo'ladi yoki deppiday osh degan bir ajoyib jumlalar bor. O'shaning uchun biz ham shu yarim soatda osh tayyorlashga harakat qilamiz, xolasa. Endi harakat qilibsiz, lekin unda o'ylab qarasam haqiqatan biz uyda ham ayollarimiz chuchvara tugib qo'yishadi. Mehmon kelsa-da, qozonga solib bitta ovqat tayyorlaymiz deb. Demak, yarim soatda osh tayyorlash uchun sabzilari, ayrim nima masalliqlar tayyor bo'lishi kerak. Yo'q, mana o'zi agar nima deydi, 1 kilo yoki bo'lmasam bir martalik osh qiladigan bo'lsa, noldan boshlasa bo'laveradi. Lekin biz bu yerda choyxona holatida ishlaganimiz uchun doimo bizda haligi nima deydi, tayyorgarliklar bo'lishi lozim. Xuddi haligi boya aytganingizdek, uyda chuchvara tugib qo'yilgani kabi. Demak, mehmon kelsa, yarim soatga qolmasdan osh tayyor. Xudo xolasa. Qolaversa, vodiyda shunaqa bir chiroyli bir odat bor. Choyxonalarga yoki bir borib qo'ysangiz, yarim soatda osh damlab berishadi. Aslida bu vodiyda kechasi kunduz zirvak doim turishida. Aslini olganda zirvak turadi, guruchni soladi, yarim soatda mehmon kelgandan keyin oshni damlab olib kelib beraveradi. Bahriddin, endi bugun siz bilan kengroq bir suhbat qilsak, agar siz rozi bo'lsangiz, ishchi shogirdlarga bersangiz. Albatta. Biz siz bilan suhbat qilib tursak, shogirdlarga o'rgatib tursangiz, ham yarim soatda osh tayyorlasak, ham tomoshabinlarimiz yarim soatda qanday qilib osh tayyorlash mumkinligini, jarayonini kuzatib borsa. Albatta. Bola qayib berlar, bitta oshni boshlayolmasam, boshladingmi? Aziz seri tomoshabin do'stlar, aytib o'tganimizdek, Bahriddin o'zlari yosh bo'lishiga qaramasdan o'z kasbini haqiqiy ustasi desak xato qilmagan bo'lamiz. Bilasizmi, ko'p o'ylaymanda, misol uchun mana oshpaza osh pishirishni yaxshi biladi, shun bilan to'xtab qolishi mumkin. Lekin siz to'xtab qolmadingiz. Keling, birinchi o'sha rekord haqida gaplashaylik. Nechta tonnalik osh damlandi hozir? Ayni damda qayd etilgan ko'rsatkich 7 tonna 360 kg. Bu jahon miqyosidagi rekord. Jahon miqyosidagi qayd etilgan rekord hozirgi kunda. Endi bu narsani biz qildik yoki man qildik degan gapdan yiroqdamiz, sababi bu O'zbekiston oshpazlari. Tadbirda O'zbekistonda ko'zga ko'ringan 50 dan oshiq ustoz oshpazlar bilan birgalikda qilingan. Garchi bir kimdir bosh bo'lish kerak. Ha, tashkiliy ishlarga biz bosh qo'yganimiz bilan bu o'zi xayol fikr 2010 yil kelgan edi. Turkiyada u paytda istiqomat qilib o'sha yerda ishlab yashar edik. O'sha turk kanallaridan birida eng katta o'sha paytda adashmasam yo to'rt qilinganda yo bir shirinlik qilinganda. O'shani ko'rib nimaga bizni osh ham shunaqa qilsa bo'lmasmikin degan fikr kelgan va ilk harakat 2011 yil Ginnesga xat yozilgan. U paytlarda shartlari, tartiblari qiyin edi. Imkoniyatlar ham cheklangan edi.
keyin o'sha yozishmalar jarayonida u paytda bir o'zimizni oshxona o'zigan blogimiz bo'lardi. Oshpazlikdan tashqari o'sha maqola o'zbek oshxonasiga oid ma'lumot yog'ib yurardik, yozib. Marhum ustoz Karim Mahmudovning 86-yil chop etilgan maqolasi yuborishdi o'quvchilarimiz. O'qib chiqsam, 1 tonna guruchdan tayyorlangan palov sarlavhasi ostida yozilgan ekan. Buni qarangki, bu maqola marhum ustoz Xudoyberdi Egamberdiyev, Rasul oshpaz sulolasini davomchilari, bu 3-chi farzandlari bo'ladi. O'shalarni vafotlarining 1 yillik yorqin xotirasiga bag'ishlab yozilgan ekan. Buni qarangki, o'sha 70-yillarda ustoz oshpazlar bu oshni qilishini va hatto qaysi tartibda qanday qilishi haqida yozib qo'yilgan ekan-da. Endi o'shandan keyin aytmoqchi bo'lganim, bu niyat va maqsad balki ustozlarimizni niyati va orzusi faqat bizning ustimizda ijobat bo'ldi. Buni qarangki, bir o'zi adashmasam, keyin o'sha ustoz oshpazli sulolalari va davomchilari bilan gaplashganimizda tarixda mustaqillikdan oldin tarixda 3 marta harakat qilingan ekan. 60-yillarda bir, yo'q, 50-yillarda bir, keyin 60-yillarda bir. Uni ya'ni og'irligi 7 tonna bo'lmagan, sal kamroq bo'lgan, harakat bo'lgan deyapti. Harakat bo'lganda 1 tonna guruchga bo'lgan. 1 tonna guruch miqdori 3 tonna 700 atrofida bo'ladi. 3,5 tonnadan 4 tonnagacha chiqadi. Demak, 2 barobar. 2 barobari sal ko'proq qilindi. Genisi sharti shuki, ro'yxatga kirish sharti 3 ta sharti bor. Birinchi sharti qilayotgan rekord qo'ymoqchi bo'lgan narsangizni guvohlar ostida video, foto, tasvirga olib topshirish. Va ular hammasini ko'rib, o'rganib chiqib 3 oy mobaynida javob beradi. Ikkinchisi bir 100dan oshiq guvohlarni qo'l qo'yib va hokazo qilib uni ham topshirish. Va uchinchisi ekspertni jalb qilish. Biz tadbirga ekspertni ham jalb qilganmiz. Nabodo o'sha paytda o'xshamay qolsa deb mamta deb ikkinchi variantni ham qilib qo'yganmiz 6 tonnalikni. Bunisi bo'lmasa bunisini beramiz deb. Yo xudoga shukr, hammasi chiroyli chiqdi, hammasi ko'ngildagidek bo'ldi. Menimcha sizga o'xshab ishlash kerak deb o'ylayman. Chunki biz sal avvalroq ham gapirib o'tdik, oshpaz misol uchun yaxshi osh qilsa, o'zini hududida mashhur oshpaz bo'ladigan bo'lsa, shun bilan falonchi oshpaz deydi-da, kim yaxshi bir tadbir qiladigan bo'lsa, shu oshpazni oshga aytadi. Shun bilan, ya'ni orzular chegarasi tugaydi. Lekin sizning orzularingiz chegarasi tugamayapti. Yangi-yangi orzularingizni, yangi-yangi loyihalaringizni ko'rib qolamiz. Misol uchun bugungi kunda aynan o'zim o'sha ijtimoiy tarmoqlardan ko'rib qolaman. Qaysidir mamlakatga ketdi, juda katta o'sha nufuzli mehmonlarni kutib olish uchun Bahriddin Chustiy falon taom tayyorlab berdi yoki nafaqat bizning mamlakatimizga kelgan mehmonlarni, balki boshqa mamlakatni hattoki o'sha eng nufuzli mehmonlarni kutib olishga ham chaqirishyapti. Buni sababi nimada? O'sha kasbingiz ustaligi ustasi ekanligingizdami yoki izlanuvchan ekanligingizdami? O'zi hali bilganimizdan bilmaganimiz ko'p. O'shaning uchun ham ko'pincha yuramiz. O'zbekiston ichida ham va hokazo sababi hali eshitmagan, bilmagan juda ko'p o'zbek taomlari borligiga guvohi bo'lmoqdamiz. O'zbek oshxonasi faqat oshdan iborat emasligiga amin bo'lmoqdamiz. O'shaning uchun ham ko'pincha qidirib yuramiz, harakat qilamiz. Endi boshqa joylarga taklif qilishi sababi ma'lumki, shu bois yuqorida aytib o'tganingizdek, ushbu sohada oz bo'lsa-da Xudoning mehribonchiligi bilan xalq orasida og'izga tushganimiz yoki bir xalq tanigani uchun ham ko'pincha jalb qilinadi yoki taklif qilinsa kerak deb o'ylayman. Bu narsani bizga qanaqadir bog'liq joy deb hisoblamayman. Endi bitta narsa, endi juda soddalik yoki kamtarlik qilyapsiz, lekin antiqa taomlarni guvohi bo'lamiz. U taomlarni odam hattoki o'ylab xayoliga keltirmagan. Misol uchun men hozir misol uchun gapiraman. Deylik, ot quloqni bargiga o'ralgan bir narsa taom yoki bo'lmasam qanaqadir hech kimda yo'q taomlar. Safarimizning boshida, sohamizning boshida xalqqa elli og'ziga yoki e'tiborga tushishimizning sabablaridan biri noodatiy tarzda fikrlaganimiz deb o'ylayman. Sababi o'zbek taomini, o'zbek oshxonasining ovqatlarini
biroz boshqacharoq tarzda taqdim qilganim sababli ko'pchilikni e'tiboriga tushgan deb o'ylayman. Sababi o'zbek oshxonasi juda mazali, buni inkor etib bo'lmaydi. Ikkita yo'nalish bor. Xonadon taomi va restoran taomi. O'zbek oshxonasi xonadon taomi hisoblangan. Hozirgi kunga qadar katta-katta laganlarda, bir katta-katta miqdordagi porsiyalarda qiziqarli, jozibali ko'ringan. Lekin restoranda taqdim qilinadiganda biroz jozibasini yo'qotgan. O'shaning uchun biz xonadon oshxonasidan bir restoran oshxonasiga darajasiga bir o'zgartirganimiz sababli ham boya aytganingizdek sal e'tiborga tushganmiz. Savolimizning siyoqi o'zini kulminatsion nuqtasiga yetib kelyapti. Mana bu kitob meni e'tiborimni tortdi. Bu ingliz tilida chop etilgan kitob. Rus va ingliz tilida chop etilgan. Rus va ingliz tillarida chop etilgan. 365 kun quyoshli 365 kun deb nomlanadi. 365 kun. Uchchasiga 365 dniy so'nsa. Bundan bir 2 yil muqaddam juda bir katta va juda bir kuchli jamoa bilan birgalikda 6 oy mobaynida ushbu kitobni yig'ib har bitta O'zbekistonni o'ziga xos, har bir viloyatni o'ziga xos taomlarini jamlab, bir kitob holiga keltirish niyat bor edi. O'sha ruschasi, rus tilidagisi O'zbekistonda Toshkentda chop taqdim qilingan, ingliz tilidagisi Londonda taqdim qilingan va ushbu ingliz tilidagini bir nusxasini o'sha Britaniyani qirolichasiga bittasini hadya qilib kelganmiz. Ya'ni o'ziga to'g'ridan-to'g'ri emas, lekin bir qabul xonasiga bir 2 yillik maktub bilan o'zbek oshxonasi ham bir rang-barang jozibador deya bir hadya qilib kelganmiz. Demak, turizmni rivojlantirishga ham o'zingizlarning hissalaringizni qo'shyapsizlar ekanda. Harakat qilmoqdaman. Ko'proq aytamizki, sportchilar va san'atkorlar xalqni dunyoga tanitadi. Demak, oshpazlar ham dunyoga tanishi mumkin ekan. Albatta, o'shaning uchun ko'pincha aytaman, har bitta soha vakillari O'zbekistonni ravnaqi rivoji va tanitish uchun qo'ldan kelguncha hissa qo'shmoqda. Jumladan oshpazlar ham. Chunki hozirgi kunda e'tibor bergan bo'lsangiz, gastronomik turizmga juda katta e'tibor berilmoqda. Oldinlari yo'q edi. Oldinlari oshpaz ekanligimizdan xijolat qilgan, uyalgan kunlarimiz ham bo'lgan. Endi chunki o'sha paytda oshpaz kasbi 2-chi darajali kasb. Men o'zim ham uyalganman, kezi kelganda oshpaz ekanligimdan. Kasb so'raganda. Nimaga tadbirkor emassiz? Mana shunaqa har xilda. Endi bugun tadbirkorsiz aslida. Aslida shu. Lekin qalban oshpaz baribir. Hozirgi kunga kelib, mana sekin-sekin odamlar tushunib boryapti. O'zbek oshxonasi ham, nafaqat o'zbek oshxonasi, balki gastronomik yo'nalish ham, gastronomik turizm ham hozir juda bir qiziq yo'nalishlardan biri. Oddiy misol, Germaniyada bo'ladigan an'anaviy Oktoberfest festivali bor. Bu yilgi o'sha tadbirda 6 millionta ishtirokchi qatnashibdi. Endi tasavvur qiling, 6 millionta ishtirokchi o'rtacha 5 dollardan qoldirganda ham 30 million dollar shu tadbirda pul qoldirib ketyapti. Ya'ni bunaqa tadbirlar ham, gastronomik tadbirlar ham O'zbekiston uchun juda ham kerak. O'zbekistonni tanitish, mana o'sha oshdan keyin yana oshga qaytamiz. Oshni ikkinchi kuniga kelib mutaxassislar surishtirgan edi. O'sha rekord oshi internet tarmoqlarida 1 million 400 ming marotaba zikr etilgan. Seuldagi restoran rahbarlari telefon qilib, Bahriddin o'sha oshdan keyin savdomiz 3 barobarga oshdi, deyapti-da. Yo'q. Ya'ni bunaqa tadbirlar tom ma'noda oz bo'lsa-da, o'zbek oshxonasini yoki O'zbekistonni tanishishga sabab bo'ladi. Demak, dunyoning boshqa joylarida faoliyat yuritayotgan oshxonalar bu soha xodimlari ham bundan naf ko'rdi-da. Albatta. Men istar edim o'sha taqdimot arafasida Londonga borganimiz yoki Yevropaning boshqa davlatlariga borganimizda boshqa millat vakilini oshxonalari bor. Masalan, Pokistonniki bor, Hindistonniki bor, Xitoyniki bor va hokazo va hokazo. O'zimizning qardosh turklarniki bor. Hammasida turna qator navbat. Ko'rib havas qilib kelganmiz. Nimaga? Bizning oshxonamiz o'sha joylarda, masalan, bunaqa navbatga ega emas. Nimaga hali ochilmadi, lekin ochilish uchun mana shunaqa mehnatlarni qilish kerak. Bahriddin,
insonni qalbini tushunishga harakat qiladi-da ko'pincha har bir odam. Mana hozir kitobni varaqlab turib havas qilyapman. Ham o'ylayapman, chunki ko'pincha biz dangasalikka yoki hammanga nima deyishga ham o'rganib qolgan holatlarimiz ham bo'ladi-da. Mana yaxshi oshpaz bo'ldingiz, taniqli oshpaz bo'ldingiz, mana rekord o'rnatdingiz. Lekin kitob chiqarish senga zarurmi? Nima qilasan shuni boshingni ortib degan odamlar ham bo'ldimi? Men nima uchun kitob chiqarishga jazm qildingiz? Bu hammani ham qo'ldan keladi. Bir bundan 10 yil muqaddam Moskvada bir nufuzli restoranlardan biriga ishga taklif qilindi. Taklif qilishdi. Bordik. U paytda endi o'sha oshxona us tarmog'ida o'zbek oshxonasi haqida yozishni boshlaganmiz. Hech bir g'araz niyatsiz, g'araz maqsadsiz, maqsad shu o'zbek oshxonasini targ'ib qilish va uning rivoji uchun hissa qo'shish. Boshqa maqsad yo'q. Ana o'shanda odatda restoranga ishga kirishdan oldin degustatsiya beradi. Ovqat qilib beradi, ovqatini misol uchun bosh oshpaz, misol uchun rahbarlar ko'rib, ma'qul biz ishga oladi. O'sha degustatsiyadan so'ng bizga ma'qul ishga olamiz, faqat so'nggi so'z bosh oshpazda. Bu bosh oshpaz nima desa shu deb eshitdi. Keyin bosh oshpaz o'zimiz vatandoshlarda maqsad nima va hokazo savol berdi. Men endi bir yosh bolalarcha orzularcha hech bir g'araz maqsadsiz mana shu hozirgi kunda o'sha oshxona uz nomli tarmog'ini ochdik. Blogini va u yerda o'zbek oshxonasi haqida bir narsalar yozishga harakat qilmoqdamiz. Va kelajakdagi maqsadimiz o'zbek oshxonasini rivoji uchun oz bo'lsa ham o'zimizni hissamizni qo'shish deb aytganman. Ana o'shanda urushgan o'sha odam. Men bu sohada 35 yildan beri ishlayman va hali ham misol uchun jim yuribman. Sizlarga misol uchun bitta yulduzcha tegib-tegmasan o'zingizlarcha osmonni tog'i talqon qilamiz, osmonlarga uchamiz deb anaqa qilasizlar. Deganda rostini aytaman, rosa qattiq botgan. Ichimda aytganmanki, men jim o'tirmas edim. Hamma gap shundada 35 yildan beri shu sohadasiz, lekin hali ham misol uchun xalqimmi deb emas, xalqimmi deb ishlangan. Gap shunda. Har bir inson nafaqat shaxsiy manfaatini emas, balki xalqni manfaatini ko'zlab ishlaydi. Siz o'zingiz aytgandek, oshpazlik kasbini o'sha qirol kasblardan, shohona kasblardan bittasiga aylantirishga harakat qilyapsiz. Xudo xolasa, umid qilamiz. Xuddi haligi mana bugungi kunda odamlar bolalarni bu mashhur sportchi bo'ladi yoki san'atkor bo'ladi deb bolasini bolaligidan havas qildirsa, balkim kelajakda odamlar ajab emas. Oshpaz bo'ladi deb, chunki agar kasbni shunchalik ulug'lar ekansiz, bu kasbga bo'lgan e'tiboringiz menimcha albatta o'z natijasini beradi. Xudo xolasa, o'sha onam ham aytadilar ko'pincha haligi gohida turli xil tadbir va hokazoda mehnat qilinadi va hokazo va hokazo. Gohida haligi o'sha oldingi tushuncha qolib ketganda oshpaz ikkinchi darajali kasb. Biroz e'tiborsiz bilan munosabat muomala qilgan. O'zingiz kim desa oshpaz degani biroz iymanadi. Yo, iymanishdan emas. Misol uchun tadbirlarda shunaqa munosabat bo'ladi oshpazlarga nisbatan. Ko'p guvohi bo'laman. Biroz endi kamsitishlar demaymanmi, biroz e'tiborsizliklar ko'p bo'ladi. Ana shu paytda xafa bo'lgan holatimizda xafa bo'lsak, onam aytadilarki, ertami kechmi yubasmi bo'ladi. Xudo bilsa bo'ldi. Sen hali yo'lingdan og'masdan maqsadingga, mehnatingni qilavergin. Ertami kechmi mevasini beradi deydilar-da. Shunga o'xshab siz aytganingizdek, ertami kechmi xudo xolasa mevasini berish kerak. Bu kitobda qancha taomlarni ro'yxati kiritilgan va bu taomlarni tayyorlash uslublari ham yozilganmi? Kitobda o'rtacha 12 ta yoki 13 ta hududlar bo'lsa, Qoraqalpog'iston, o'sha butun respublika bo'yicha yuborganingizda har bitta viloyatni, tumanni yoki viloyatni yoki hududni o'rtacha bir 6 7 ta 8 ta 9 ta ham ba'zi joylarda bor taomlar aniq qilingan, jamlangan to'plam bir 100 ga yaqin bo'lsa kerak. Lekin har bir viloyat o'ziga xoslik. Bir-biriga o'xshamaganlarini olganmiz. Osh bundan istisno. Oshni bir to'rt xil uslubini olingan. Bu Buxoro uslubi o'zgacha, Samarqand uslubi yana o'zgacha, Toshkent uslubi o'zgacha, Vodiy uslubi boshqacha. Umuman osh tayyorlashni nechta uslubi bor? Marhum ustoz Karim Mahmudov kitoblarida 60 ga yaqin palov turlari yozilgan. Buni misol uchun ichida
oldin xamirdan qilingan, masalan, xamirli palov ham bor, masalan, grechka palov ham bor va hokazo va hokazolar bor. Lekin hozirgi kunda shaxsan o'zimni kuzatuvlarimdan kelib chiqadigan bo'lsak, 6 xil turlari, ya'ni texnologiyasi desek bo'ladi, lekin uning ustiga qo'shimchalarni qilsak, albatta o'zgaraveradi. Lekin texnologiyasi aynan qolaveradi. Masalan, vodiy uslubi umuman o'zgacha texnologiyada, Toshkent uslubi o'zgacha texnologiya, Samarqand o'zgacha. Mana vodiy uslubi dedingizda, Asakani oshi Rishtonning oshidan, Marg'ilonning oshi Qo'qonning oshidan farq qiladi. Bu havosidami, suvidami? Farqi ko'proq, bilasizmi, har bir hududda osh qiladigan markazlari bor. Masalan, Andijonda Asakaliklar oshga usta. Farg'onada Rishtonliklar oshga usta. Namanganda Chustliklar osh asosan oshga. Yo'q, o'sha bitta devzoradan qilishadi, devzoradan. Yo'q, bittadan emas. O'sha yerda farqi bor. Rishton Cho'ng'arada ishlaydi ko'proq. Cho'ng'ara guruchda Andijon yo Qoraqintiriq yoki dastasi sariq sortida ishlaydi. Ya'ni guruch sortlari biroz farq qiladi, lekin tayyorlash texnologiyasi aynan. Qashqadaryo, Surxondaryo, boshqa, Buxoro, Samarqand boshqa. Misol, Buxoroda alohida, Samarqandda alohida. Xorazm oshi yana boshqacha. Xorazm yana boshqacha. Keyingi kitobni Xudo xolasa o'sha birinchisi bu bo'lsa, ikkinchi kitobni O'zbegim deb nomlangan. U O'zbegim kitobida o'zbek madaniyatlariga, qadriyatlariga atalgan. U yerda bir 50 ga yaqin jamoa ishlagan. Hunarmandlar bor, madaniyat bor, masalan, deylik, O'zbekistonni an'anasi bor, jumladan oshxonasi. Oshxona qismini biz qilganmiz. Ya'ni bizga tushgan mas'uliyatligi bunaqa mas'uliyatli va sharafli vazifa desak to'g'ri bo'ladi. Keyingi kitobni o'zbek nonlariga atadik. Qarang, non desiz, non. Ana, non ochilgan. O'zbek noniga atadik, o'sha va o'zbek nonlarini to'plam 50 ga yaqin turlari. Topildi. Hozir juda bir-biriga qiziq, bir-biriga o'xshamagan har bitta viloyatning o'ziga xos nonlarini jamlashga harakat qildik. Buning ichida unutib borilayotganlari ham bor. Buning ichida yangicha ixtiro qilinganlari ham bor. An'anaviysi ham bor. O'shanga Xudo xolasa o'sha oxirgi safarimiz Xorazmga bo'lganda osh haqida to'xtalmoqchi edik. Xorazmni o'sha suzma palovini tatib ko'rdik. Juda ham bir o'zgacha. Juda ham bir boshqacha. Boshida haligi vatanparvarligimizda endi eng zo'r osh qayerniki desa vodiydan emasmizmi? Vodiycha derdik. Vodiy oshi zo'r derdik. Endi hozirgi kunda o'sha har bitta viloyatni aylanib ko'rib, har bitta osh o'zgacha. Haligi o'xshamaydi. Misol uchun o'sha Xorazm oshi ham shunaqa yengil. Xorazmga to'xtaldingiz. Xorazmda eng mashhur taom tuxumbarak bo'lsa kerak. Tuxumbarak. Kuni kecha men oldinda ham ko'p e'tirof etardim. Menda vakolat bo'lganda edi. Xorazm viloyatini xamir taomlarining markazi deb e'tirof etgan bo'lar edim. Sababi xorazmliklar xamir bilan xuddi zargar zar bilan til topishgan til topishadi. Voy-voy-voy. Ishoning. Qolgan ovqatlari ham o'ziga yarasha, o'ziga misolchi oddiy nonni turi, unga yaqin non turlarini sanab berish. Hech bir viloyatda unga yaqin non turi yo'q. Qizig'i bir-biriga o'xshamagan. Qoraqalpoq bilan Xorazm bir-biriga yaqin. Taomlarda uyg'unlik bormi? Bor. Bor. O'xshashliklar bor. Misol uchun u yoqda uchraydigan ovqat bu yoqda ham uchraydi. Misol uchun Buxoro bilan Navoiyda uchraydi bir-birida misol uchun. Ha, shunchalik. Yaqinligi bor. Yaqinligi bor. Misol uchun deylik, Buxoroni va Navoiyni lubloqayish taomi bor, lubloqayishi u yoqda ham bu yoqda ham uchraydi. Samarqanddagi Jizzaxda uchraydi. Ya'ni shunaqa yaqinliklar bor. Bir-biridan ko'chib ketgan yaqinligiga qarab. Bor, ha, shunaqasi bor. Misol uchun jugari gurtuk degani bor. Qoraqalpog'i asosiy taomlardan hisoblanadi. Jugari gurtuk Xorazmda ham uchraydi ba'zi hududlarida. Mashhur bo'lmasa-da. Umumiy mana hozir menimcha butun O'zbekistonni taomlarini ro'yxatini qilib chiqsa juda ko'p bo'lib ketsa kerak. Juda ham ko'p. Juda ham ko'p. Endi Xudo xolasa albatta, o'zi maqsadimiz ham, niyatimiz ham boya aytganimizdek o'zbek oshxonasiga rivojiga hissa qo'shish. Bu masalan kitob shaklida bo'ladimi? Ma'lumot shaklida bo'ladimi? Televizion ko'rsatuv shaklida bo'ladimi?
Yoki bo'lmasam deylik, oshxona ochish shaklida bo'ladim, lekin qilish kerak. Zirvagimiz tayyor, guruch soladigan vaqtimiz bo'lib qoldi. Shuning uchun guruchni sekin solaveramiz. Mayli. U yog'ini bolalar sekin. Men ham qizidim, endi sekin. Oshxona sal isidi. Oshxona bo'lgan uchun. O'choq boshi o'zi issiq. Issiq. Ha. Odamlarni tafti issiq. Shunaqa. Guruch solayotganda onalarimiz ayniqsa meni qo'lim emas, momolarimni qo'llari degan bir duolarni qilib qo'yishadi. Shunaqa duolari ham bormi oshpazlarning sirlari? Endi kimdir aytishi mumkin, lekin yaratgandan taom mazali bo'lishini so'raladi. Shunaqa. Ko'pchilikka qilingan taomni hali ko'p rizqli bo'lgani uchun shirin chiqadi deyshadi. Buni ham bir haqiqati bor? Bor, bor. Masalan, uchun oddiy misol 5 kishiga tayyorlangan sho'rva bilan 50 kishiga tayyorlangan sho'rvaning farqi bor. Chunki masalliqlar ko'p, misol uchun deylik, uzoq mobaynda qaynaydi va o'sha albatta ta'm beradi hammasi o'ziga. Hozir bunga suv solasizmi solasiz? Yo'q, o'zi normal holatda solinmaydi. Ha. Solinsa ham ozgina, misol uchun guruch agar sal suv ko'taradigan bo'lsa, biroz baland olovda bo'ladigan bo'lsa, bir 2-3 qoshiq, misol uchun ustidan aylantirib olish mumkin qaynagan suv. O'shaning uchun bolalar suvni tayyorlab qo'yishdi. Biz uyda osh qilganda suvni guruch ko'ma degan darajada solamiz. Demak, zirvagini o'zidagi suv yetar ekanda. O'zi nima deydi? Oshqozlarni sirlardan biri ham kamroq suv qo'yib, ko'proq bug'lantirish deydi, proparvi deydi ustida. O'sha bug'lash hisobiga pishish kerak. Suvi qaynagan hisobiga emas. Tushunarli. Endi ko'pincha tirik bo'lib qoladi, osh deyishadi, sabab bo'lmaydi. Yo'q, o'shani bug'lantirish sababli nimalarga yetkaziladi. Lekin guruchda farq qiladi. Suv ko'taradigan, ko'tarmaydigan guruchlar bor. Misol uchun deylik, o'sha vodiy uslubida devziralar suv ko'taradigan guruch hisoblanadi. Ha. Ularga suv quyiladi. Ular ko'proq suvga, suvlarga suv ko'proq suv qo'yish kerak bo'ladi. Hozir dimlanish jarayoni qanday? Qaraylar yigitlar. Odatda bir 10-15 daqiqa dimlansa bo'ladi, kifoya bo'ladi. Ha. 10-15 daqiqa deylik, ozgina suvi guruchni ani qilib olsak, nima deydi? Bug'lantirib olsak bir 10-15 daqiqa. Demak, deyarli oshimiz tayyor. Deyarli. Xudo xolasa. Ularimiz nomidan sizga hamma minnatdorlik bildiramiz, chunki mana shu bitta kasbni ulug'lab, mana shu kasbga bo'lgan mehr muhabbatingizni nafaqat o'zingiz ko'rsatyapsiz, balki bu sadoqatni butun dunyoga yoyishga va bu kasbni sharafini ulug'lashga harakat qilyapsiz. Bu harakatlaringizga biz doim omad yor bo'lsin deymiz. Va suhbatimiz so'ngida bir narsa menga juda ta'sir qildi. Kelajakda balki shu oshpazlik davomida donishmand ham bo'lib ketarsiz. Eng shirin mazali taom bu halovat bilan tanovul qilingan taom deb aytdingiz. Mana oshimiz tayyor. Oho. Haqiqiy oshga marhamat bo'ldi. Barakalloh deyishdan boshqa, ofarin tasanno deyishdan boshqa gap bo'lishi mumkin emas.
Aziz teletomoshabin do'stlar. Aytib o'tilgandek, tinchlik, xotirjamlik va eng keraklisi sog'lik salomatlik bo'lsin. Bir luqma taomni halovat bilan yeng. Ana shu halovat hammamizga nasib etsin deymiz. Yana yangi suhbatlarda didorlashguncha xayrlashib qolamiz. Salomat bo'ling.